Salom mening do'stlarim, bugun sizlarga maskadan fokus ko'rsataman va mana shu fokusni qanday bo'lishini sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Meni qo'limda maska, maskani sizga ipini ko'rsataman, butun ip, ipni mana ozgina qismini sizga ko'rsataman. Bunday qilib, yaxshilab qarang, bu qismini qirqaman. Maska ipini ikkiga bo'lib oldik. Va mana bunday qilib maydalab tashlayman. Ozgina qismi qoladi. Qirqib tashlaymiz. Diqqat bilan qarang. Suf-kuf deb aytsak, ozgina magiya qilsak, maska butun bo'lib qoladi. Rostdan ham butun. Bu oddiy maska. Fokus sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'ying, do'stlaringizga ham ushbu videoni ulashing. Fokus sirini hozir sizlarga aytaman. Bu fokus juda ham ajoyib fokus. Har qanday joyda ozgina tayyorgarlik bilan ushbu fokusni ko'rsatishingiz mumkin. Bizga kerak bo'ladi fokusni ko'rsatishdan oldin mana shu maska ipini, mana shuncha qismi, bu qismini bunday qilib ikkiga buklab, bosh va ko'rsatkich barmog'imizga yashirib olamiz. Va maskani mana bunday qilib tutamiz. Maska ipi butunligi ko'rinishi kerak va maska ipini mana bunday tutamizda endi e'tibor bering. Bu qo'limizga maska ipini yashiramiz. Bu yoqdan zapaska ipni chiqaramiz, ikkinchi ipni. Mana bunday qilib joylab olamiz. Bu yerda zapaska ip, ikkinchi ip va maska ipi turadi. Shu qismini o'xshatishimiz kerak bo'ladi va bizga qaychi kerak bo'ladi. Maska ipini mana bunday qilib qirqamiz. Va ikkinchi elementni ko'rsatdim. Oxirgi qirqish jarayonida hamma ipni qo'lingizdan tushirib olishingiz kerak. Mana uje bittasi tushib ketdi. Mana bu qo'shimcha iplarni qirqib tushirib olishingiz kerak. Bu yerda hozir ip qolmadi va qanchani cho'ntagingizga solasiz. Bu yerda qanaqadir magnitskiy pas, suf-kuf yoki abrakadabra deysiz yoki nimadir deysizda mana bunday qilib ipni pudun qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu fokusni tayyorgarliksiz deyarli bajarsangiz bo'ladi har qanday joyda. Har qanday odam hayron qolishi mumkin. Kanalda birinchi marotaba kuzatayotganlar bo'lsa, Umid Focus TV kanaldasiz. Shu va shunga o'xshash fokuslarni kanalda videolarni joylaganman, ko'rib, o'rganib borishingiz mumkin. Bundan zo'rlarini, bundan ajoyiblarini kelasi safar qo'yishga harakat qilaman. Video qilib, qanaqa fokuslarga qiziqsangiz, kommentariyaga o'z qiziqqan fokuslaringizni nomini yozib qoldiring. Kelgusi videodagi fokuslar siz xohlagan fokuslar bo'lishi mumkin. Rahmat e'tiboringiz uchun.